Assalomu alaykum. Buni raqamli texnologiyalar xalq ta'limi uchun va umuman maktab uchun nimaga kerak? Assalomu alaykum. Raqamli texnologiya endi ancha yillardan beri kirib kelgan termin hisoblanadi o'zi dunyo hamjamiyatiga, O'zbekistonga ham ancha bo'lgan kelganiga. Endi har bitta eng rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsak, oxirgi yillarda top davlatlar sarasiga kirishi uchun asosiy sabablardan bittasi bu shu raqamli texnologiyani joriy qilish bo'lgani uchun shu bizani davlat iqtisodi, moliyasi rivojlandi, eng asosiy driver bo'ldi deb aytishadi. Men O'zbekistonda ham shu yo'nalishda katta ishlar qilinyapti. Xususan xalq ta'lim tizimini oladigan bo'lsak, o'zi raqamli texnologiya o'zi nima, nimaga kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, o'zimning fikrim raqamli texnologiyalarni asosiy maqsadi bu odamlarni har kuni qilayotgan ishini yengillashtirish yoki qaror qabul qilishda ishini tashkil qilish, to'g'ri va o'z vaqtida qaror qabul qilishga yordam beradigan vosita hisoblanadi va ma'lumotlarni shu to'g'ri statistik ma'lumotlarni to'g'ri yuritish va o'sha ma'lumotlar asosida to'g'ri qaror qabul qilish, to'g'ri va o'z vaqtida qaror qabul qilishga ko'maklashadi deb hisoblayman. Mana misol sifatida mana shu yillar davomida vazirlikda qanaqa shu raqam texnologiyalar joriy etilmoqda va ularning samaradorligi nimada ko'rinyapti? Endi ikki xil yo'nalishda raqamli texnologiyalarni tatbiq etish bo'yicha ishlarni olib bormoqdamiz. Birinchisi o'sha siz aytgandek, o'zi xalq ta'lim tizimini raqamlashtirish nuqtai nazaridan, ya'ni o'sha davlat boshqaruvi nuqtai nazaridan. Ikkinchisi shu maktablarda to'g'ridan to'g'ri shu zamonaviy raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha ishlarni tashkil etmoqdamiz. Bilasiz, O'zbekistondagi eng katta sohalardan bittasi xalq ta'limi tizimi hisoblanadi. 10 mingdan oshuv maktabimiz bor, 700 mingga yaqin xodimimiz bor. Juda ko'p turdagi ma'lumotlar almashinuvi tashkil etiladi. Endi yillab-yillab biz xalq ta'lim tizimida shu hamma statistik ma'lumotlar tan olishimiz kerak qog'ozda bo'lgan. Endi hozirgi kunda oladigan bo'lsak, mana hozirgi kunda xalq ta'lim tizimini avtomatlashtirish, statistik ma'lumotlarni raqamlashtirish nuqtai nazarida bir nechta tizimlarni ishlab chiqmoqdamiz. Xalq ta'lim tizimini avtomatlashtirish tizimi, ERP tizimini hozir joriy qilmoqdamiz. Asosiy maqsadi bu aniq ma'lumotlar bazasi bo'lish. Bu birinchisi shu maktablar soni, ikkinchisi o'qituvchilar soni, uchinchisi o'quvchilar soni. Ularni bitta maktabdan ikkinchi maktabga o'tishi, shuni shaffofligi, ma'lumotlarni yig'ish, uni mana har bitta o'qituvchini profili deydi, ya'ni shaxsiy kabineti bo'lishi, ID raqami bo'lishi, har bitta o'qituvchini harakatini bilib borish. Bu ishni boshlaganimizga 5-6 oy bo'ldi. Hozirgi kunda mana hozir Shayxontohur tumanida tajriba sinov ko'rinishida uni o'tkazmoqdamiz. Ikkinchi bosqich qilib Toshkent shahar, keyin viloyat markazlari va undan keyin mana butun respublikaga joriy qilishni rejalashtirganmiz. Bu keyingi o'quv yilining boshlanishigacha hamma mana shu ishlarni oxiriga yetkazishni ko'zlamoqdamiz. Bundan biz ko'zlayotgan maqsadimiz asosan shaffoflik, ya'ni ma'lumotlarni shaffofligi va pastdan turib ma'lumotlar yig'ish, ma'lumotlarni nima deydi, obrabotka qilish deydi, shuni ishini osonlashtirish, pastdagi bo'layotgan ishlarni shu maktabdan to maktab o'quvchisidan, o'qituvchisidan tortib to vazirligacha bo'lgan bo'g'inlarda shu bor bo'lgan shu byurokratiyani, qog'ozbozlikni kamaytirish va ishlarni samarali tashkil qilish. Har bitta bo'g'inda rahbar xodimlar ishlaydi bizada. Hudud kesimida deymizmi, tuman kesimida deymizmi, maktab kesimida deymizmi, rahbar xodimlarimiz bor. Ular har kuni minglab qarorlar qabul qilishadi. Lekin qaror qabul qilayotganda har bitta inson, menimcha har bitta rahbar ma'lumotlarga, aniq ma'lumotlarga va aktual ma'lumotlarga tayangan holda qaror qabul qilishi kerak. Bu ham juda muhim faktor hisoblanadi va shu raqamli texnologiyalarni bu
ko'rinishdagi roli juda muhim hisoblanadi. Shuning uchun mana biz bir qator shu tizimlarni ishlab chiqmoqdamiz va joriy qilish bo'yicha ishlarni olib bormoqdamiz. Mana shu tizimdagi xodimlarni o'zaro munosabatlarini avtomatlashtirish aynan nimalarda ko'rinyapti va bu mana agar shunday yo'lga qo'yilgan bo'lsa qanaqa imkoniyatlar berdi shu vaqtgacha, nimalar sezilyapti? Endi hozirgi kungacha ancha yengilliklar berdi. Bitta oddiy misol qilaman. Bu mana nafaqat bu xodimlar o'rtasidagi hujjat almashinuv haqida gapirsak, mana xalq ta'lim tizimida har yili birinchi sinfga qabul bo'ladi respublika bo'yicha. Mana joriy yil biz birinchi sinfga qabulni o'sha raqamlashtirish bo'yicha o'sha ERP tizimini qilganmiz. Shu ERP tizim orqali onlayn navbatga turish va qabulga yozilish tizimini qilganmiz Toshkent shahrida. 50 mingga yaqin ota-onani va o'quvchini birinchi sinfga qabulini onlayn tarzda o'tkizdik. Juda ko'p yengilliklar berdi. Biz faqat ota-onalarga qanaqadir bir qulaylik yaratamiz deb o'yladik. Aslida o'zimiz mana hayron qoldik. Pandemiya bo'lishiga qaramasdan qiynalamiz deb o'yladik. Shu birinchi sinf bilan qabulda eng katta jarayon hisoblanadi. Qiynalamiz deb o'yladik. Yo'q, mana shu rayon darajasida, maktab direktor darajasida, undan tashqari ablonov darajasida va vazirlik bilan bo'lgan munosabatlarni masofadan turib boshqarish imkoni bo'ldi. Zoom orqali treninglar o'tkazdik. Qabul bo'yicha tizimga kiritish masalalarini ham onlayn qildik. Hamma rayon kesimida ham, maktab kesimida ham, hudud kesimida ham, Toshkent shahar kesimida ham, vazirlik kesimida ham ma'lumotlar ochiq ko'rinib turdi. Qancha qabul bo'ldi? Kvotasi qanaqa edi? To'lib boryaptimi maktab? To'lib bormayaptimi? Uni qanaqa ketyapti statistikasi? Kim yaxshi ishlayapti, kim yomon ishlayapti? Ochiq-oydin ko'rinib turdi. O'shanda qaror qabul qilishimiz juda tez va shaffof bo'ldi. Shunga mana eng yaqqol oddiy bir misollardan bittasi bu tizimimizda juda ko'p boshqa funksionallari bor, bu boshqa modullari bor. U o'sha hali aytganimdek o'qituvchilarni profili, undan tashqari o'qituvchilarni передвижение dedi. Bitta maktabdan ikkinchi maktabga. Xuddi shunaqa o'quvchilar. Agar bitta maktabdan ikkinchi maktabga o'tadigan bo'lsa, biz hozir bilmaymiz. Bu maktabda nechta bola, ikkinchi maktabda. Lekin agar shu tizim bo'ladigan bo'lsa, biz yaqqol shaffof ko'rinib turadi. Bu yillik ichida aytaylik 100 ta bola jami respublika bo'yicha sinfini almashtirdi. Sababini o'rganishimiz mumkin, tahlil qilishimiz mumkin. Hozirda unaqa imkoniyatimiz yo'q. Lekin tizim bo'ladigan bo'lsa, nimaga o'qituvchilar bitta maktabdan ikkinchi maktabga ko'p o'tayapti yoki bitta hududdan ikkinchi hududga ko'p o'tayotganini tahlil qilish imkoniyatimiz bo'ladi. Lekin hozir afsus bunaqa imkoniyatimiz yo'q. Shu tizim shunaqa imkoniyatlar beradi. U shu raqamlashtirishi eng katta bir imkoniyatlaridan bittasi bu tahlil qilib qaror qabul qilishga yordam beradi. Mana shu tizim qachon yo'lga qo'yildi? Tizim hozir ishlab chiqilgan. Bir nechta modullari bor. Modul deganda shu funksionallari bor. O'sha hozir aytganimdek Shohontaxur tumanida vazirimiz vazifa qo'yganlar. Birinchi bo'lib shu bitta tuman kesimida o'shani ishlatib ko'ringlar. Sinov tariqasida. Sinov tariqasida. Undan tashqari boshqa tizimlar bilan integratsiyasi bor. Mana kundalik kom tizimimiz bor, shu elektron jurnal tizimimiz bor. Keyin nazorat davomat tizimimiz bor. Kamera orqali shu davomatni nazorat qilish tizimimiz bor. U undan tashqari mana ijro intizomini ht.uz.uz portalimiz bor. U hujjat almashinuv tizimi. Uni bunga ulash barcha shu o'quv jarayonlarini tahlil qilishga yordam beradigan nima deydi IT ekosistemani bitta tumanda qo'llaring degan vazifa qo'yganlar. Hozir shuni ustida ishlayapmiz. Birinchi navbatda haligi aytganimdek baza. Bazani to'g'ri qo'lishimiz kerak. O'quvchilar soni maktablar kesimida, rayon kesimida, hudud kesimida, xuddi shunaqa o'qituvchilarimiz ham rayon, maktab, shahar kesimida bizada aniq bo'lsa o'sha qaror qabul qilishimizga, to'g'ri ish tashkil qilishimizga yordam beradi. Mana endi maktablarga ko'chsak-da, ya'ni o'quv asnalariga mana elektron doskalar deymiz yoki kompyuter texnologiyalari bilan ta'minlanish qay darajada ketyapti hozirgi jarayon qanaqa? Avval masalan 5 yil avval qanaqa edi yoki 2 yil avval qanaqa edi? Hozir bu jarayon qanaqa bosqichda? Va keyin nimalar kutilyapti? Maktablarda raqamli texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha gapiradigan bo'lsak,
to'rtta yoki beshta komponentga bo'lsak bo'ladi buni raqamlashtirishni. Biz beshta tamoyil qilib olganmiz. Birinchisi bu maktabdagi AKT sinf xonasi deyiladi. Informatika eskicha aytadigan bo'lsa, informatika xonasi deyiladi. Shu informatika xonasini zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlash. Bu borada mana respublika bo'yicha 10 mingta maktabimiz bo'ladigan bo'lsa, 16 mingga yaqin kompyuter sinf xonasi mavjud. Shundan 60% 9 mingta kompyuter sinf xonasi hozirgi kun talabiga javob beradi. 9 mingta kompyuter sinf xonasi degani taxminan 135 ming dona kompyuter degani. Shu zamonaviy kompyuter bilan jihozlangan hozirgi kunda. Bu degani to'xtab qolishimiz kerak degani emas, yoki qolgan maktablarda kompyuter yo'q degani emas. Qolgan maktablarda ham kompyuter bor, lekin mana hozirgi kun talabiga zamonaviy deb ayta olmaymiz. Koreyani Exim Bank kreditlar mablag'lari hisobidan loyihamiz bor. U loyiha doirasida 2800 3000 ga yaqin kompyuter sinf xonasini, ya'ni 50 mingga yaqin kompyuterlarni joylarga olib borib jihozlash bo'yicha ishlarni tashkil qilganmiz. Yil yakuniga qadar mana shu hamma ishlari tugaydi. Undan tashqari mana Xitoy Xalq Respublikasi tomonidan grant mablag'lari ajratilgan. U doirasida 1300 ta kompyuter sinf xonasi. Bu ishlar davom etyapti. Bizani asosiy maqsadimiz 100% maktablarimizda kompyuter sinf xonalari to'liq zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlangan. Endi kompyuterlarni bilasiz, bitta muammosi bor. Bir yil, ikki yil ishlatmasangiz eskirib qoladi. Hozirgi kun talabiga javob bermaydi. O'shanga zamonaviy kompyuter deganda men hozirda ishlatsa bo'ladigan. Bu bitta komponentimiz. Ya'ni kompyuter sinf xonasida yaxshi instrumenti bo'lish kerak o'quvchilar. Ikkinchisi bu kompyuter yoqqandan keyin u ishlash kerak. Ishlash kerak deganim, ichi bo'm-bo'sh bo'lish kerak emas. Birinchisi internet, ikkinchisi kontent. Internet degani shu internetga ulangan bo'lsa, turli xil resurslarga kirish imkoniyati bo'lish. Ikkinchi yo'nalishi bu o'sha kontent. Ya'ni o'sha kompyuter yoqqandan keyin bola nimani ko'radi? O'qituvchi nimani ko'radi? Shu bo'yicha ham mana hozirgi kunda axborot kommunikatsiya texnologiya vazirligi bilan birgalikda lokal tarmoqni, ichki lokal tarmoqni tashkil qilish, yaratish bo'yicha birga ish olib bormoqdamiz va yil yakuniga qadar 7 mingta kompyuter 7 mingta maktabni kompyuter sinf xonasini internet bilan ulash va ichki lokal tarmog'ini ulash bo'yicha ishlarni olib bormoqdamiz va keyingi yil yakuniga qadar barcha maktablarga barcha kompyuter sinf xonalarini shu kompyuterlar bilan jihozlash, keyin ikkinchisi internet olib borish va uchinchisi bu ichki lokal tarmoqni rivojlantirish va o'sha ichki lokal tarmoq o'rnatganimizdan keyin ichiga markazlashgan holda kontent bilan boyitish, yengillab borish. Kontent deganda mana elektron resurslarimiz bor. AKT xonasi bo'lgandan keyin elektron darsliklarni joylash, undan tashqari qo'shimcha resurslarni joylash masalasi bor. Hozirgi kunda bilasiz, Zionet portali bor. O'tta shu 6 mingtadan oshiq saytga kiritilgan o'tga va turli xil juda ko'p elektron resurslar bor. Lekin afsus, unga ham e'tibor kamayib qolganiga unaqa kontenti yengillangan yoki hozirgi kun talabiga javob beradi deb ayta olmaymiz. Shunga biz o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz, o'sha lokal tarmoq qo'llaganimizdan keyin markazlashgan holda shu kompyuter o'qituvchini va o'quvchini kompyuterini markazlashgan holda uni kontent bilan boyitib borish. Kontent bilan boyitish deganda dasturlash, zamonaviy dasturlash. Eng birinchi bazaviy narsa bu maktablarda ham o'quvchilarni ham o'qituvchilarni AKT savodxonligi. Shundan boshlashimiz kerak. Chunki biz bu yerdan qaraydigan bo'lsak, Toshkentdan qaraydigan bo'lsak, hamma endi ko'pchilik kompyuterni ishlatish biladi, foydalanish biladi, kirish biladi, lekin hududga boradigan bo'lsak, kompyuter yoqishdan boshlashimiz kerakda. Kompyuter yoqishni bilish kerak. Kompyuter yoqishdan tortib uni qo'rqish kerak emas kompyuterdan. Yoqqandan keyin undan foydalanishni bilish kerak. O'sha programmalari bor, oddiy programmalari bor, shu kompyuterda klaviaturada pechat qilishni o'rganish kerak. Ikkinchisi o'sha Word, Excel, oddiy Microsoftni nima deydi, mahsulotlari bor, dasturlash, boshqa mahsulotlari bor, o'shalarni foydalanishni o'rganish kerak. Ana undan keyin biz ikkinchi bosqichga o'tishimiz kerak. Bu o'sha dasturlash, bir qiyinroq bir etaplarga o'tishimiz kerak.
Hali mana ikkita komponent haqida gaplashdik. Uchinchisi bu o'qituvchilar. Kim dars beradi? Mana aytdik, kompyuter sinfxonasini qildik, jihozladik, internet olib keldik, kontent bilan boyitdik. O'quvchiga kim dars beradi degan savol bor. Endi bizada respublika bo'yicha 16 mingga yaqin AKT informatika o'qituvchilari bor. Ular bo'yicha bizada alohida hozir programmamiz bor, IT Nation degan loyihamiz bor. Uni o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birgalikda joriy qilmoqdamiz. Asosiy maqsadimiz hozirgi maktabdagi o'qituvchilarni AKT bo'yicha savodxonligi va bilim berish texnologiyasini hozirgi kuniga moslash. Ya'ni o'qituvchini bitta narsa bor, o'qituvchini bilimidan ko'p, o'quvchi bilim ko'p ololmaydi degan konsept bor-da. O'qituvchi nima bilim bersa, yo'nalish bersa, o'shandan ortiqcha bilim ololmaydi degan konsept bor. Endi o'shanga eng muhim bizdagi instrumentimiz bu sharoit yaratishdan tashqari, internet infrastruktura qilishimizdan tashqari eng asosiy qurolimiz bu o'qituvchilar. Hali aytdim 135 mingga yaqin kompyuter bo'ladigan bo'lsa, kuniga 4 soat foydalanilsa o'sha kompyuterlardan yiliga 108 million nima deydi? KPD deydi. Ishlab chiqarish quvvati bo'ladi o'sha kompyuterlar. Ya'ni shulardan bizni samarali foydalanishimiz kerak. Mana hali aytilgandek, undan tashqari mana tashkiliy masalalar bor. Joylarda tashkiliy masalalar, ya'ni shu kompyuter buzilishi bor, ishlamasligi bor, kontent zagruzka bo'lmasligi bor. U uchun mana bizda hududlarda, rayon darajasida, undan tashqari shahar tuman darajasida AKTga mas'ul xodimlarimiz bor. Bu yerda ularning roli juda muhim bo'ladi. Ya'ni mana shu ishlayotgan instrumentlarga, mana shu o'quvchilarga sifatli dars berish uchun, AKT bo'yicha dars berish uchun, raqamli texnologiyani joriy qilish uchun ularning roli juda muhim, ularning darajasi ham juda muhim. Agar bunday olib qaraydigan bo'lsa, shu tepadan vazirlikdan tortib to pastgacha bo'lgan zanjirimizni, AKT yo'nalishi bo'yicha zanjirimizni, mexanizmimizni to'g'ri ishlashi kerak. Bu uchun avval qanaqa edi bu holat, ya'ni axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlash hozir qanaqa darajaga yetdi va mana siz aytadik 2 yillikda kelgus yoki 3 yillikda nimalar kutyapti shu ta'limda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini ta'minlash bo'yicha? Endi hali aytib o'tdim, hali qiladigan ishlarimiz juda ko'p. Qilingan ishlar ham kam emas, lekin qiladigan ishlarimiz undan ham ko'p. Bu birinchi navbatda eng muhimi shu kompyuter sinfxonalaridan samarali foydalanish konsepsiyasi, o'sha sinfxonani effektiv ishlatish masalasini o'zimizga asosiy maqsad qilib qo'yganmiz. Birinchi navbatda shu kompyuter sinfxonalarini kompyuterlar bilan jihozlash. Bu eng katta masalamiz turibdi. Mana hali oldimizda 7 mingta kompyuter sinfxonasini jihozlashimiz kerak. Hozirgi kun talabiga moslashish uchun. Bu birinchi katta vazifamiz. Ikkinchi katta vazifamiz uni o'sha internetga ulash. Shu kompyuter sinfxonalarini internetga ulashimiz kerak. Shu kompyuterlar ishlashi kerak. U ham u bo'yicha mana hozir davlatimiz rahbari yaqinda yig'ilish bo'ldi. Shu yig'ilishda xabaringiz bor. Har yili maktablarda raqamli texnologiyani raqamlashtirishni joriy qilish uchun 100 milliard so'm ajratilishi bo'yicha ta'kidlab o'tdilar. Endi shu pullarni samarali qatga yo'naltiramiz degan savol bor. Bu shu birinchisi lokal tarmoq yaratish, 10 mingta maktabda sifatli internet va lokal tarmoqqa yo'lga qo'yish. Uchinchisi kontent. Endi kontent bo'yicha alohida guruhimizda bor, shu xalq ta'lim vazirligi qoshida innovatsiya texnologiya strategiya markazi bor. Ular mana turli xil resurslarni ishlab chiqqan, hozirgi kunda ularni hozir samarali joriy qilishmoqda. Ularni ham resurslarini shu samarali joylarda ishlatish. Va ikkinchisi mana ta'lim markazimiz bor. Respublika ta'lim markazi bor. Ular shu kontentni yaratishga, kontentni joriy qilishga mas'ul organ hisoblanadi. Shu kontentni ular bilan birgalikda uni ham rivojlantirib borish masalasi bor. Uchinchisi kitoblar. Kitoblar ham bir muhim tema. Shu hali aytdim, eng muhim qurolimiz o'qituvchi bo'lsa, ikkinchisi o'sha bu kitoblar bo'ladi va o'quvchilar. Shu kitoblarga keladigan bo'lsa, o'zingiz bilasiz,
joriy yil mana hamma informatika fanlarini 5-chi, 8-chi, 9-chi sinf informatika fanlarini umuman yangitdan chop etdik, uni ishlab chiqdik va maktablarga hozir mana yetkazilgan. Ichini ochib qaraydigan bo'lsangiz, yer bilan osmon. Oldingi yildagi kontenti, kitobni ichidagi kontenti hozirgi o'sha ishlab chiqilgan kitoblar haqiqatda tubdan farq qiladi. Hozirgi zamon talabiga qo'rqmasdan aytsam bo'ladi, javob beradi. O'tda ko'proq oldingi eski kitoblarda qanaqa bo'lgan? Ko'proq shu foydalanuvchiga, foydalanuvchini o'sha chiqarishga tayyorlangan bo'lsa, dasturi. Hozirgi kitoblarda ko'proq dasturchi. Ya'ni nima qilsa-ki shu dasturchi bo'lish bo'yicha, ya'ni mana 8-9 sinfdan boshlab dasturlashni o'rganish, turli xil dasturlash tillarini o'rganishga qaratilgan dastur qilingan. Endi undan tashqari o'qituvchilar malakasini oshirish ham juda muhim vazifa va shu bo'yicha mana xabaringiz bor. Xabaringiz bor. Informatikaga ixtisoslashgan maktablar ochish bo'yicha prezident qarorlari chiqqan, yaqinda mana qo'l qo'yilgan. Bu bo'yicha har bitta tumanda bittadan informatikaga ixtisoslashgan maktablar tashkil qilinadi va bu faqat maktabni yaratib qo'ygan bilan bir nomini o'zgartirgan bilan hech narsa o'zgarmaydi. Uni tan olishimiz kerak. Mana 3 yil davomida barcha tumanlarda bosqichma-bosqich o'sha ixtisoslashgan maktablar qilamiz, lekin uni uzviy bog'liqligini tashkil qilish bizda eng muhim masala, ya'ni mana shu Toshkent informatika instituti bor. O'sha ular bilan birgalikda Inha universiteti, Amiti universiteti bor. Bular hammasi axborot kommunikatsiya texnologiyasiga ixtisoslashgan universitetlar bor. Undan tashqari mana IT parklar har birta hududda ochilib kelmoqda. Bu bo'yicha biz o'sha axborot kommunikatsiya va texnologiyalar vazirligi bilan birgalikda ishlarni olib bormoqda. Hamkorlikda shu IT maktablarga IT maktablarni ixtisoslashgan maktablarni qanaqa qilsak-ki shu bitiruvchilari sifatli hozirgi kun talabiga javob beradigan bitiruvchi bo'lib chiqishi bo'yicha ishlayapmiz. Mana shu eng asosiy bir o'zgarishlardan bittasi bo'ladi. Bu driver bo'ladi. Bu tayanch maktab bo'ladi. Birinchi har bitta tumanda tayanch maktab bo'ladi. Eng tepasida endi Al-Xorazmiy maktabi turibdi. Ularga mana har bitta hududda 14 ta hududiy tayanch maktabi bo'ladi va tumanlarda bittadan ixtisoslashgan maktab. Va undan keyin qolgan maktablarga shu metodologiyasi deymiz, texnologiyasini bosqichma-bosqich uni joriy qilamiz. Rahmat ustoz aka. Ishlaringizga omad, rahmat.